Каттым ам, речь опыт сыр. Яман речь. Эшке давай, Иван, шучу адам. Аман, Джаберик, наш, привет. Тиги отолары, не? Let's go.
Ах, ерамас, бей, толстый, ладно.
Yeah.
Давай, Лусик!
Oh,
Let's go!
Tak gitu tu. Bawa lagi. Telefon bawa tu maming ya. Şeyden çıksana ottan Thank you.
kadar bo'ldi. Hali ham to'p turganini. Магазинге чыгарып алды. Yeah.
Keler. Bek gel içige, bek. İçige! İstersin. Давай, давай, давай.
сюда, наверх. Не, наверх ты спасай. Bolar kan ke? Сенсор ishlab ketdimi? YouTube mana nima qilasan? Qoch! Давай, Джалям! Иди к вам! Да! Чихар, полный чихар, интернет-то полный ус! Интернет ус полный! А, ус! Отты, үстіңе түшіп, қолқып ташады білер. Ха, оғызың ұқта, мамыны ерген екен кө, сүті білер. Сүйтен ол, сүйтен ол. Ноутбуки обляни, тесты с болью, учеры. Я анонсы чихар, видеокодеры чихар. Видеокодер куяды. А, видеокодер уже.
Nima bu? Yo mayo! Bila, qattamanman. Ko'rmayapti, bila. Adamga telefon qillaring. Batshim urvar dedi. Ammo qo'ydim. Yo'q, pastga tush. Yo'q, pastga tush. Tush. Pizzas amal chiqdi lekin. Efir yopdim-ku. O'z bilan telefonini olib ketdim. Olaman. Keladi hozir yana ko'pillab bilan. Telefon bilmadim-da, bexosa yesin. Men buni olib tashalaring, bilad, nodir. Men ijdimay, ol kuydi-yu, bilad. Ijdimay nima olmaysanlar? Ey! Yechganmisiz? Hozir yechaman, to'xtab tur, tortmay tur. Osha tepaga qo'ymaysanmi? Tepaga qo'yib qo'ymaysanmi? Pastda turgan narsani. Dala bizga borganmiz. Amis chiqib ketardi, hammamiz borib. Shonoring gapirdi. Umringiz birovni so'kib o'tardi, dala. Nash, nash, hop. Suxaringizga sizga ey bilan. O'rtadan, o'rtadan. Tishib chiqdi, dala. Nimaga? Zato olib kelindi, yaxshi bo'ldi. Dahshat bo'ldi. Kuydi. Bo'ldi. Tashlab ket. Orqa, orqa, orqa mana. Berib ketdim, kim berib ketaman deb. Telefonim o'chiq lekin, qarang. Ey o'chiq. Shu yerga tashlamang. Ey, aka.
Qo'lga emas, og'izga oling. Hayde! Rusik, rusik! Hayde, qopdi. Beradi hozir. Yes, sir!
Almashtiraymi? Shomolab qolasiz. Yeah.